Ya valaykum Şahdi assalam, peki. valaykum assalam. Sağlıklarınız yaxşı Rahmat mı? rahmat, Siz yaxşıyım, sen mi misiniz? tuzum olsa? Hanedanlar, Rahmat, valla yaxşı xudaya şükür, mı? rahmat rahmat, ki ki. Geldim. Hoş hizmet. Ha şu dedem yubarodiler. Zahmi akeynikige barıp gegin. Kelayotgan yakşambi kechqurun. Vaqti boş mikin deb jo'natgandilar. Ulu uçak harda boşmuş deme. Tövbe Ha boşu vardı lan ha. Ha yok. Tuğulgan günleri yakında 60'ke tuğladılar. Şunge ha. işxonadagilari, qarindosh urug'lar yig'ilishmoqchi Yaxshi edi. yaxshi yaxshi. Ham yubiley. Ham imina degan ukam. Ha shunaqaroq. Yaxshi yaxshi. Juda ham yaxshi. Bu chi? Sani adeli o'zi haqiqatdan ham chi san'atkorlarni yaxshi ko'radilar. Rahmat. Ayniqsa meni yaxshi ko'radilar. Mana hozir ham xuddi haligi ota-onalar haqida qo'shiq bastalab o'tirgan edim. O'shani aytib beraman xudo xohlasa endi. Kechirasiz-u, Zahkuyib aka. Zo'r talanti bor deb eshitaman-u. Nega televizorga chiqmaysiz? Televizorga chiqqanman. Bir marta chiqqanman. O'shandan keyin dushmanlarim padnoshga berishgan. Talantingizni ko'risha olmasa ekanda. To'ppa to'g'ri, ko'risha olmaydi. Sanchi, uncha muncha narsaga tushunasan-u. Men mana shu qo'shiq aytganimda osmonda uchib ketayotgan haligi qushlar ham taqa-taq to'xtab qolgan. Mana bitta narsani hozir aytib beraman, yaxshilab eshit. Yaqinda to'qiganman buni. Osmon uzoq, yer qattiq, chelakda ivir qatiq, uni agar iste'mol qilsang yaxshi bo'ladi sog'liq. Talang dumdang talay. Qoyil. Ana, mana shunaqa qoyil qilamiz. Bo'pti ukam, bo'lmasam dadangga borib ayt. Zavqiyib okam kelar kelar deb ko'nglarini ko'tarib qo'y. Rahmat. G'ijjakchi, doirachini ham o'zingiz olasizmi? Havla nima kerak bor uka? Bitta o'zim boraman. O'tgan yilicha sastab tarqatib yuborganman. Chunki o'zim qo'shiq yozsam, kuy bastalasam, ashulasini o'zim aytsam, avlo nima keragi bor? Bitta o'zim borganim yaxshi. Unisiga hozir texnika juda kuchayib ketdi. Mini dislar bor. Shuni olib qo'yib qo'yamiz-da o'zimiz mahinot torlashib ovozimizni mahina qilib turamiz. Imitatsiya deyishadi buni. Shuning uchun sizni mikrofon hofiz deyisharkanda. Dada aytdim senga buni? Yo'q. Ashillachi o'qituvchimiz Nurmat aka aytgandilar. Qaysidir bir to'yda rosa to'y avjiga chiqqanda mikrofon ishlamay qolib, ovozingiz chiqmay qolgan ekan. O'rgildim o'sha ashulachi o'qituvchingdan. Domlam reni farqiga bormaydi-yu, yana mazax qilganiga o'lasanmi? O'shachi atiylabdan mani talantimni ko'rolmasdanchi o'sha to'ydachi chiroqni o'chirib qo'ygan. Yo'q, Zaqiyev aka. Butun qishloqda to'g'i o'chib qolgan ekan-u. To'g'ri o'chgan. Mandan ko'rishmasin deb hamma qishloqdagini o'chirib qo'ygan-da. Bo'pti ukam. Sen boraver. Dadenge ayt, men albatta boraman. Rahmat. Rahmat Sağ ol. Albatta boraman. Sağ ol. Hurmat yaramasi. Ha o'z bitta doirani qoyil qilib chalamaydi-yu. Qaysidir bir yil to'yga boraman, yur ukamsam, men to'yda ashula etmayman deydi. To'yda ashula etmasang, azada etasanmi? Nomard. Kechachi, qo'sh qo'llar kelar ekan-da-ya. Talantdirlar, talantdirlar, talantni balantdirlar, shuning uchun kaminani galant kulturniyu galantdirlar. Safqiyib aka, Safqiyib aka. Ha, kechirasiz, bir narsa yodimdan ko'tarilib qopti-ya, shoshildim ishda. Shu yubileylari dala hovlida o'tadi yonida. Hali u yoqqa to'k bormagan, shuni aytib qo'yadi keldim-da. Wait out! Talantlarga qiyin bu jahon ayvonida.